Xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilarim. Bundan oldingi reelsimizda musiqa bilan aynan mana shu qo'l uchun kremlarimizni joylagandim. Ikkitasi bitta, ham qo'lingizni himoya qilib beradi, ham chuqur qo'lingizga namlantirish beradi, oziqlantirish beradi va 100 mg judayam barakali bu kremlarimiz. Kommentariyada kimdir yozgan ekan, bir tiyinga qimmat deb, lekin bu mahsulotni ishlatib ko'rmagunizcha siz bilmaysiz. Haqiqatdan eng ko'p sotadigan qo'l uchun kremlarim mana shu krem hisoblanadi hozirgi kunda, chunki hamma qo'l terisiga ham tushadi и bittada уже ishlatganingizda birinchi kundayoq effektini sezyapti qizlarimiz. Va bundan tashqari bizda, так, mana bunaqasi bor, qizlarjonlar, mana bunaqasi bor. Buni tarkibida pantenol bor и bu ham judayam zo'r, eng хит продажам, lekin mana shunisi bo'lyapti. Va bu yerda полный qo'lingiz uchun uch etapdan iborat, demak, bizni pilinglarimiz bor. Так, bu ikkinchisi ekan, mana bu birinchisi химический piling hisoblanadi. O'sha qo'lingizdagi o'lik terilar tushirib beradi. Ikkinchisi сыворотка si skrabi hisoblanadi. Skrab, demak, полный terini ko'chirib tushirib, o'lik terilarni tozalab, poralari ochib beradi. Va